Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Biz bu videorolikni sizga taqdim qilishimizdan maqsadimiz O'zbekiston Rossiya taksi xizmatlarini sizga reklama qilish. Bizda hammasi hamyonbop, arzon va qulay. Rossiyaga borib O'zbekistonga kelishingizga va yuklaringizni olib kelib berishga, kirdi chiqdiga olib borib olib kelishga hammasi sizga qulay va arzon narxlarda xizmat ko'rsatamiz. Agarda siz Rossiyada pulsiz uyga qaytishga qiynalayotgan bo'lsangiz, yo'l kiraga pulingiz bo'lmay yoki boshqa bir qiyin vaziyatga tushib qolgan bo'lsangiz ham, sizga qo'limizdan kelgancha yordam qilib O'zbekistonga olib kelamiz. Bizda hammasi rost. Bizning maqsadimiz sizni oson va qulay tez manzilingizga olib borib olib kelish. Ekraningizda ko'rib turgan mashinalar hammasi ishonchli, o'zimizning mashinalar. Ijtimoiy tarmoqlarda ham bizga murojaat qilsangiz bo'ladi. Nomerlarimiz ekraningizda ko'rinib turgan nomerlar, bizga aloqaga chiqsangiz, ishonch hosil qilasiz hammasi rost ekaniga. Xizmatlarimiz siz uchun. E'tiboringiz uchun rahmat, kutib qolamiz.